Poytaxt bosh konsert zalida muhabbat va romantika yurtiga xos musiqa durdonalari yangradi. Nursulton shahrida Live and Rose deb atalgan fransuz musiqasi oqshomi bo'lib o'tdi. Qozog'istonlik ijrochi Gulnar Qushenova tomoshabinlar Parij go'zalligi, nafosati, nozik tabligi va boy tarixiy meros ritmini his etish uchun imkoniyat yaratdi. Iqtidorli artist Astana Sazi etnofolklor ansambli jo'rligida fransuz musikallari va kinofilmlaridagi mashhur qo'shiqlarni, shuningdek Edith Piaf, Mireille Mathieu, Jo Dassin, Yves Montand va Isabelle Geffroy romanslarini ijro etdi. Shuni ham aytish kerakki, afsonaviy kompozitsiyalar mutlaqo yangicha talqinda ijro etildi. Ham fransuz, ham qozoq tillarida yangradi. Artistlar aytishicha, bunday yondashuv qozoq xalq cholg'u ijrosi bilan birgalikda mutlaqo farq qiluvchi ikki musiqa janri sintezini yaratish, sahnada mutlaqo o'ziga xos ijodiy performans taqdim etish imkonini beradi. Идея концерта возникла давно. Я выступала с замечательным фольклорным ансамблем. Концерт g'oyasi ancha vaqt ilgari tug'ilgan. Men Sazger Sazidek ajoyib folklor ansambli bilan birga ijro etardim. Xorijiy gastrollarga chiqardik. Shundan keyin yangidan ish boshlaganimizda shunday konsert tashkil qilish va uni fransuzcha ishlov berilgan qozoq musiqasi, cholg'u asboblari bilan to'ldirish fikri tug'ildi. Bu g'oyani ro'yobga chiqarishda aranjirovkachimiz Yirlan Sapeyev yordam berdi. Jazz standartlari ham bo'ladi. Ichida ikkita Esmeralda ariyasi ham bor. Ular qozoq tilida yangraydi. Две арии Esmeralda. Они прозвучат на казахском языке.